Yo, bacha-bachaga salom, salom o'rtoq. Bugungi videoda qorboladan epik videosini olamiz. Qani, videoga go. Qani, tezroq qorbolani yasaymiz. Birinchi o'rinda albatta quchoq olishimiz kerak. Birinchi o'rinda daraxt topishimiz kerak. Qani, daraxt ham qayerda ekan? Hamma yoqda ekan. Endi tezroq boraylik. Man nihoyat daraxtga ham yetib keldim. Tezroq daraxt quchoq bo'lsam edi. What the fuck? Qoch, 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 qoch. O'lib qolsam pishaman, tezroq bo'l. Tezroq, tezroq, tezroq. Короче, tezlash. O'zi pishaman. Qani, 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 qani. Yonma-yon sakragin. Bu uchganlar ham nasga o'xshab kelaverar ekanda. Qoch, qoch, qoch. Ha, qutuldim. Qutuldim menimcha. Daraxt ham cho'qib olsam bo'ladi. Qutuldim menimcha. Tezroq chop, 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 tezroq, tezroq, iltimos. Mana daraxtni ham chopib oldim. Endi uchganlar kelmasidan oldin tezroq temirlar topib, qo'rbolani yasaganimdan keyin inani ko'rsataman. Inasini ko'rsataman. Aytgancha, maqsadni aytmabman. Maqsadim Ender Dragonni o'ldirish. Qani, tezroq videoni oxirigacha ko'ringlar. Voy, блядь, yana shu uchganlar kelyapti. Qoch. Tutib olsa o'laman. O'ladi. Давай, давай. Ha, annas topib chiqolmas ekan-ku. Ayku minda, ye, nima deyapsizlar? Tezroq shu verstagni yasab olib, mana nazorat quriladi, olayda, qo'rbola yasashga kerak bo'lib qoladi. Tezroq, tezroq ol. Давай. Ha. Yaxshi, yaxshi, olaveramiz. Kerak bo'lib qoladi qo'rbola yasashga. Voy, yonma yo'q, xo'rramdan bo'lgan qo'rib. Uchganlar, yana hech narsamni yo'qotdim, hamma narsamni yo'qotdim. Mayli, yana boshidan quchashga to'g'ri keladi. Tezroq narsani olib quchoq olishim kerak edi, tezroq. Endi daraxt qayerda edi? Esimdan ham chiqib ketdi-chi. Qayda, ey? Tezroq nimadir olishim kerak. Qanday qovoq, ё-моё, qanday omad tegmagan, qo'rbolani yasashga rosa kerak bo'ladi. Endi men ikkita temir topib, anaqa narsani, qaychini yasab olsam bo'ldi. Qaychini esa endi temirni topganimdan keyin yasab olaman. Ё-моё, temir topib oldim. Ye, qanday omad deyman, ey, молодец. Endi daraxt chopib turib bitta temirni olsam bo'ldi. Nihoyat toshli kilka yasadim. Endi temirni olsam bas, bo'ldi. E, bir dona xolosmi temir, boshqa yo'qmi? Voy, endi nagi temirni qayerdan topaman? Ha, mayli, yana bir ikkita tosh olay boshqa предмет yasashga. Bolta, qilich degandek. Ha, ehtimol yig'ashani uchganlik kelib qolsa, yana ham ko'raman bo'lmasa. Boltani tezroq yasa. Qilich, bolta, ha, bo'ldi, yasab bo'ldim. Tezroq verstagni olib surish kerak bu yerdan. Ketdik, ketdik. Ko'mir ham asqotadi, ko'mirni ham olaveraman. Короче, endi ikkinchi temirni topishim kerak. U temirga ko'p vaqtim ketdi. Video chog'ini sal tezlashtirib yuboraman. Sal uchun o'ta tez, lekin men ancha ko'p qidirganman. Qani, tezlikdan bahra olinglar. Короче, do'stlar, rosa ko'p qidirdim va hech narsani topolmaganim uchun Minecraftning birinchi qonunini buzib, yer tagiga kovlab ketishga qaror qildim. Lekin yer tagiga kovlab ketish haqiqiy tentaklik bo'ldi. Video chog'ida ko'ringlar. Chiqmagunicha pastga shutga borib ketaman. Mana shu yerda men eng palakat narsaga uchradim. Anavi palakat xirro mana shu yergacha meni taqiq qilib o'ldirib yubordi. Mana, ko'ringlar. Ё-моё, ё-моё. Блядь, shuncha ovlagandi, beniga tepdi xo'ramdan. Короче, kechqurun tushgan ekan, tepaga chiqsam, skeletni bittasini o'ldirib, bu yerdan surib yubordim. Shunaqa qilib video chog'ida tezlashtirib yuboraman. Rebola, mexe, deixa o som entrar. Todo mundo junto, ninguém vai parar. O batidão não vai parar. Sente a energia no ar. Marhamat, endi temirni aytgan qorboladan epik narsam qila olaman. U qo'g'am bor, hamma narsa yetarli. Qo'l tiqilib yotibdi. Pechka qani? Marhamat, biz kutgan onlar. Biz kutgan onlar keldi. Давай. Obunachi, mana nihoyat mana shu xo'ronni temirga дохуя harakat qilaman. Endi bitta like va obuna bo'lish shunchalik qiyin emas. Sizlarga вообще tezlashtirib o'raman. Lekin men o'zim necha soatdan beri olyapman mana shu videoni. Yarim soatdan beri, bir soat vaqtda mana shu xo'ron temir nagisini topishga ketdi. Mana nihoyat qurib ketgan qaychini yasadim. Mana shu iflos qaychiga qancha harakat qilaman. Qovoq qani? La'nat bosgan qovoq. Mana nihoyat. Qovoqni ham yasadim. Endi mana shu lopatkani yasasam bu. Voy mana nihoyat. Voy mana nihoyat. Qo'r olamiz. Qo'r bizdan jonga ham qachon qo'r yo'q ekan. Qo'rbolani mana nihoyat epik narsamizni olamiz. Mana nihoyat. Mana shu qo'rbolani, la'nat bosgan qo'rbolani yasadik. Qish qo'yib yubordim. Uzr. Yasadik. Mana nihoyat qo'rbola seni ko'rish. Mana qo'rbolani yasadik. Mana nihoyat qancha harakatim ketdi. Mana nihoyat endi mana shu qo'rboladan ko'proq qovoq olish uchun birinchi qo'rbolani olamiz-da, o'zini uylayveramiz. Epik narsani bir. Vuy, дохуя narsa berdi. Shuncha mehnatimizga yarasha. Nezaga portal, lapata, uhu. Bittasidan shuncha berib yuborsa, chelak, ehe. Axlat narsamizni mana shu yerga tashlab yuboramiz. Yo-mayo. Buni ham yasasam bo'ladi, lekin qo'rbola yasayman. Uy, pul. Sehrlar ko'pligini. Uy, uroq lopatali, mana bu narsa ham lopatali, daraja, temir, o'mas. Mana bu nayza, ko'mir, hehe, shuncha narsani oldik. Mana nihoyat pul akani shuncha mehnatga yarasha дохуя narsa berdi. Ye, qanday endi? Ana uni dabdalasidan chiqaraman. La'nat. U yana qorbola. Bratishka, birinchi qovoqni cho'zing bu yoqqa. Keyin esa o'zingiz o'lib keting. Birinchi mana bu narsani sinab ko'ramiz. Boltani bitta zarbada. Kutgandim. Afsuski. Kostyumlar yasash vaqti keldi, bo'ldi. Birinchi o'rinda olmosni to'liq bir ayni yasab olamiz. Olmos birinchi. Olmosga aynatlash kerak. Shuncha paytdan beri yasamayapman ekan men. Oba. Sandiq bor-ku menda, sandiq. Uy, sandiqda ham dahshat narsa bor ekan. Ye, bratishka. Mana nayzadan yeb qo'yinchi bir. Ma. Bolta bilan soling. Nima qilaman bu? Bratishka, men endi kuchaydim, короче, kuchaydim. Akang kuchaydi. Akang kuchaydi. La, onasini ems. U tug'ilgan joy o'tmaydigan o'zi aslida. Kam hammangni yopaman endi. Bittama-bitta yopaman. Kelollaring. Akang qarag'aydan katta insonlar. Hech kostyumni kiyib olingda. U bir-biri bilan jang qilaringda. Ishi bilan. Uff. Короче, men ham tez o'rndan narsamni yasab olayda. Xo'p, senlarni bittama-bitta yopaman. Hehehe, patabillaring. U yana bittasi. U yana bitta sandiq. U nizayt bir tenga qimmat narsa. Voy, kimdan qilish vaqti keldi buni. Nas bosib ketgani. Ya bu bolta deyarli musor, chunki menga bolta kerak emas. Men nima, u daridan o'qimayapman. Axlat narsani tashlab yuboramiz, tashlaymiz. U mana nihoyat. O'zimizni tezroq yana bitta qo'rbola yasab, olmosdan to'liq, yana bitta ayni qilib yuboribman. Olmosdan to'liq brayni. Ajdaxoni yechib qo'yamiz. To'liq brayniga yechdim olmosdan. Bo'pti. Bir tenga qimmat narsani tashlab yuborish kerak o'zi. Bu ichimlik ko'rinmas qiladimi? Suvga chidamli qilar ekan. Mana shu kerak edi, ammo endi kerak emas. Bu mana nihoyat. Mazgi, qo'rbola yarasang yarar. Qo'rbolajon, qo'rbola, sovg'alari yo'q bola. O, mana nihoyat normalniy narsalar. Bolta, o, mana boltani boltasi beradi endi. Damlama. Dahshat. Akachi, mana nima deyapti turganlar, aka? Mana Niza paltorini pulagi. Kimni ko'rganmi? Nizaga o'tib keta olaman mana shu man. Yo-moyo. Judayam g'aroyib narsa. Короче, birinchi o'rinda yana bitta qo'rbolani epigimizni olamiz. Qandaysan, qo'rbola, bitta qalpog'ingizni ichingda. Bitta enangizni ko'ring. U ana mana qo'yadi. U ana aytdim endi dragonni o'ldaman deb. Endi dragonni ham o'ldirib ketsak bo'ladi. Hani Hero уже дух i o'tirdi. U zombi kallasi. U mana bu boshqa gap. Nima bu? Bilmadim, ha mayli. Hop, qo'yamiz. Bir tiyin qimmat. Bu ham bir. Mana bu nima bu? Endi dragon. O, mana qo'yadi, endi dragon yoniga tusha olaman. Undan oldin bitta qorbolani yasab, uni epik narsasini olaman, kelsa agar дух i yesa. Endi dragon bilan urushib qo'yaveramiz. Bo'ldi, endi dragon. Zaf etamiz. Narsani ko'rsatamiz endi dragonda. Qorbolajon, qorbobo. Qorbobojon. U nezaritlar-ku. 16ta. 16tadan blok. To'rtta blok. To'rtta blokdan esa. Xayolingga yog'im. Qani, to'rtta blokni qo'yaylik. Menga nezarit narsa ber, nezarit kiyim. Qorbolajon, menga nezarit kiyim ber. O. Bir tiyin qimmat narsalar. Ehe. Mana kerak emas. Bu kerak bo'lgan menda. U qo'ygan. Stipanasi kitob, laqabga, suv narsasi, u kerak bo'ladi. Bu kerak bo'ladi 80 emas. Oldingi narsalar qaytayapti endi. Короче, ikkinchi qo'rboladan nezaritga biron kiyim bermadi-da. Bo'ldi. Bo'ldi, endi dragonni o'ldirish navbati keldi. Ketdi endi dragonni yoniga. Hech yo'q kerak. U mana qo'yapti. Mana shunga atayotgan kim qolib kelganman-da, ukam. Endi dragonni Xorazmda ajoyib o'ynatadi, paka-paka o'ramiz. Endi dragon qayerdasan? Pig'illatgani keldik. Davay, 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 дух ing yesa ke. Bu yerda ko'ziga qaramaymiz. U Ender Dragon. Ehaha, bu boltani zarbasini tushunda ham ko'rmagansan, bratishka. Sehrlangan oltin yo'q, qo'rg'on chiqib ketibdi. Bratishka, o'ling, o'ling. U. Kusha palak, ke, дух ingami, aqlingami? Kusha parajon. Sen menga hech qachon Taptaningni chiqaraman. Mazgi. Уже endermenlar senga qarshi bo'lib qoldi. O'lning, bratishka, o'lning, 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 o'lning. Kela qo'yinglar. Ha. Faqat qo'lingdan kelgani shumi? Sen undan ham oziq xizmatini qilaman sen, endervachchaga. Endi kelsang nizaga uchib ketasan. Mazgi, o'lib ket, o'lib ket, o'lib ket, o'lib ket, o'lib ket. Mazgilar, o'lib ketishing kerak. Ko'shaparajon, o'ling. Qani ko'shapala. Mazgi. Endi dragon, endi meni o'lda olmaysan. Seni yakson qilaman. Tugading, bratishka. Endi dragonni qurding. Endi dragonni o'llading mana. Endi dragonni Xorazmni ajoyib o'ynatadi paka-pak. Ketdi. Oho. Shu bilan bizning videomiz oxiriga yetdi. Hammaga xayr, salomat, ultra bo'ldi. Bu mod kerak bo'lsa, Telegram kanalimda. Xullas, paka-paka. Xullas, ketdi. Ana.